Chaqaloqlarni mashinada ketayotganda emizish va qo'lda ko'tarib ketish mumkin emas. Ona chaqaloqni qo'lda ko'tarib ketayotganda avariya yoki bo'lmasam qattiq tormoz bersa, ona oldinga qarab harakatlanadi. Oldinda esa to'siq bor. Chaqaloq ona gavdasi va to'siq orasida ezilib pachog'i chiqishi mumkin. Katta ehtimol bilan chaqaloqning boshi va ko'krak qafasi jarohatlanadi. Bu esa chaqaloqning o'limiga sabab bo'ladi. Chaqaloqlarni mashinada faqat avtokresloda olib yurish kerak. Ona chaqaloqni ko'tarib ketayotgan vaqtda avariya bo'lsa, 100% holatda chaqaloq jarohat oladi yoki o'ladi. Agar bu vaqtda chaqaloq avtokresloda bo'lsa, har 100 ta chaqaloqdan 70 bittasi jarohat olmaydi. Avtokreslo 70 bitta chaqaloqning tirik qolishiga va jarohat olmasligiga sababchi bo'ladi. 50 km/soat tezlikda harakatlanayotgan mashina qattiq tormoz bersa, chaqaloqning og'irligi 30 marotibagacha oshib ketadi. Ya'ni 4 kilolik chaqaloq 120 kilogramm bo'lib qoladi. Bu og'irlikni ona qo'llari bilan ushlab qola olmaydi. Avariya vaqtida ona chaqaloqni ushlab turish u yoqda tursa, hattoki o'z gavdasini ham bir holatda ushlab tura olmaydi.